Ебать нахуй, yana chiqib qolsin, yoki. Ha, kredit olayotgandim как раз. Nima? Kredit olayotgandim deyman, gapirish uchun. Yoki gaplashamiz siz bilan. Hop, nima gap? Kiyimdan Nega aniq gap? уже. Aka, Magicda точно suhbat qilasiz? Yo'q, aka, nima? Gucci, Namanganlikman. Flip, flap. Ha? Namanganlikman. Zo'r lekin. Чёткий. Lech aka. Rotatsiya qildi mana aka. Pozitsiyasini alishtirdi. Nima kulgili? Voy jallab, нихуя себе jallab, нихуя себе jallab. Qara, o'zing. Yeching shu sumkangizni, aka, uxlayotgandan toq uxlamasangiz ertaga jalab qizni oldiga borganda bor, toqdir, toqdi, shundoq yecha oladi jalab. Ебать завоз. Oh my God. Ana Toshkentda Magic bo'lsa, sizlarda afsonami? Aka, to'g'ri gaplashing, afsona серьезно akalar joyi lekin. Ammo nima dedim, xo'p? Magic. Ha, типа Magic серьезный odamlarniki emas hozir, типа siz aytishingiz bo'yicha, to'g'rimi? Magic nomi bo'yicha shunaqa emasda, to'g'rimi? Voy, Magic kimligini bilasizmi? Kimnikiligida emas, aka, gap boradigan odamlarga bog'liqda. Bizda unaqaligi qanaqadir shalava bola yurmaydi, to'g'risi. Jalab. Magicda yursa soldi. A bizda afsona yurmaydi, aka, нормальный bola yuradi afsonada. Bo'ldi, aka. Tushunarli. Ayting, 2 minut oldin jalab Toshkentga. 2 minut, 2 minut oldin toshkentlik edingiz-u. Nima bo'ldi? Afsonani tarafini olayotgan mard o'g'loni bir sekundda vatanini boshqa viloyatga sotordi-yu. Tilingizni ozgina aylantiray dedim siz, aka. Oo. Bundan so'raganingiz yo'q, qatlingizni, to'g'rimi? O'zim aytdim, namanganlikman dedim, to'g'rimi? Ебать. Maqsad nima, maqsad? Voy jallab, ебать. Ko'taring 5 litrni, aka, kirib ketib qolmasa og'izgacha oxiriga. Nima ekan? 5 litrni ko'taring deyman, kirib ketib qolmasa. Ha, всё, всё. O'zing shevasida gapiraversa, Baland. afsonali мужик lar. Мужик, o'zing shevangda gapir. Nima o'g'li? Katta harflarga o'tmaydi ikkalamiz. La. Hammaga borib qolay keyin. La. Storieslashmaylik, aka, ikkalamiz keyin. Nima bo'lar ekan? Storieslashmaylik deyman. Sizlar story ishlasasizlar, man emas, sorry. Ash qilib tashlayapsiz, tilni aylanib ketyapti. Voy, Namangancha gapirsin, Namangancha. Gapirmas ekan, Namangancha gapirmas ekan, gapirmas ekan. Katta g'arblarga o'tmasmishmi? Qanaqa gapiraman, qanaqa gapiraman? Mana уже chatda Namangan nomidan uzr deb yozishyapti. Уже. Yo'q, kim yozyapti? Уже yozishyapti uni. Keyin siz bilan chatingizni o'chiring, o'zi bilan gaplashaylik shu gaplarni. Nima ekan? Gapiraversin. O'ziz bilan gaplashaylik deyman. Mani o'zim bilan gaplashsan. Bo'ldi, серьёзно lashmang, obrazga kirib o'zizcha. Qanaqa o'zimcha? Yozib oling o'zimga, shundoq gaplashamiz. Nimani gaplashaman sen bilan? Kimsan sen? Baqirmang unchalik. Kimsan sen, xo'p? Kimsan, menga aytgin? Ha, siz kimsiz нахуй unda? Ебан, o'tishgandan выёбываться qilyapsan. Kimsan sen, xo'p? Nima xohlayapsan mendan? Наебаться qilib o'tiribsan kirgan. Наебаться? Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Понял. Nima maqsad hozir yuzkalashib? To'g'ri gapirishyapti, to'g'rimi? Kulib gaplashyapman, to'g'rimi? Raziga bergan. O'tgan safar mana shu chatingga tushib qolganda bitta долбоёб yoningdagi so'kinib gaplashgan. O'shaning chiroyli gaplashyapman bilan. Kim ekan, xo'p? Razim, bu yoqqa sanmi so'kin gaplashgan? Серьёзно, ko'rmaganman shuni, yondan turib baqirgan долбоёб. Ha, qani? Ебать, hayot kelib qolasan, jalab gaplasha olmaysan unaqa. Voy. Voy. Namanganga borib, Namanganda o'sha namanganlik tanishlarim bilan ko'tingiz sikamasan. Xohlaysanmi mana shu narsani? Chaqir, chaqir o'shalarni. Qara, Namanganda menga qara, oy, birinchidan нормальный mikrofon olginda, Namanganda sandan ko'ra mani tanishlarim дохуя. Men senga 100% shu narsani aytyapman. Baqirish kerak hozir. Baqirish kerak. Voy, bo'ldi, bo'ldi. Ha? Qanaqa nima bo'yicha gaplashmoqchi? Bizni ko'chamiz keldi. Eshitilyaptimi? Gucci jallab, u. O, mani kallam bitta, ikki boshli ajdaho emasman, bitta kalla bilan gaplashaman. Bizni дракон miz, o jallab, qo'toyib gapirashyapsanmi? Shunaqa bir ikkita kalla, мужик пужик, o jallab, ебан ga o'xshab gapirib o'tiribsan, палёный Gucci kiyib o'zingdan Kuchinskiy yasab yuborib, o Magic Lu jallab, иди нахуй shu yerdan Namangangi. O, ishon kelib ko'tingi sikib qo'yamiz, futbolkangni jallab, спортивка ngga jallab, mana shunaqa qilib ko'tingga bir tiqsang nima qila olasan? Qo'toq ham qila olmaysan. Akalar, qo'yib yuboringlar deb jallab, 102 ga telefon qilasan, o ahmaq jallab. Sponge Bob og'zingga qo'ttag'im укроп jallab, qo'toq endi kulib o'tiribsanmi san, ey jallab? Aminga eshaksa sani. Дальше, Orada дальше. bir kropka chiqib ketdi. Ber menga. Ber. Ber, menga bergin. Давай, короче. Yoshingni qara, yoshingni qara. Bergin, menga bergin. Детский, порядка. O, san Bergin. qo'lingda qo'tag'im kelmaydi. Chunchagingda 5000 so'm yo'q, qo'toq yeb shunaqa gaplashyapsanmi? Laqmachun jallab. Jim bo'lasanmi? 5000 berayim, jim bo'lasan San shunda. fake mensan, bo'ldi, давай. Bergin. Kartin tasha menga, kartin tasha, 5000 tashib beraman. Jim bo'lib o'tirasan chekada. Bo'ldi, shumida gaplashganing? Oy, yalla, qanaqa sizlar bilan qanaqa gapirish kerak o'zi? Ay, jallab. Sandakalarni yer ko'tarib yurganiga ya bax qo'y. Sizdagilarni ko'tarib yurganiga вообще bor-u. To'g'rimi? Kam, mana qara, man 6 yildan beri Toshkentda yashayman. Xudo tepada turibdi. Ko'tman agar bir marta ham toshkentcha gapirashay deb harakat qilib nimaganman. Просто yonimdagi odamlarda o'rnashib qolganda shunaqa harakat qilyapsan endi toshkentcha gapirishga nima beradi? Senga nima beradi? Menga aytgin, nima beradi? Aka deb gapiraman, hurmat. Nima? Yo. Вот dedi. Jalab bilib bolang sotib turibdi. Jalab nima kerak mana shu narsa menga aytgin. Men hech qachon onasini sizga o'rganay kimgadir пиздец ko'rinay demaganman-da. Jalab hujjat qilsa bo'ladi boru. Bo'ldi, obrazga kirib, o'zizdan nimadir qilib asabiylashmang, asabiylashgan narsa emas. Ben tug'ma obrazda To'g'ri yurmanmi gapiraman. jalab? Aka deb gapiraman, to'g'rimi? Men qanaqa shevada gapiraman, qanaqa gaplashaman, hech kim xo'ja emas men shevamga. Bilgan bo'qingni ye. Tugabdi aka, man ебальник ni almashtirib yuboringda borib, yaxshi bo'lib ketadi hammasi. Ебальник mi bu? Ебальник bu yoqda bo'ladimi? Sizlarda o'sha yoqda bo'ladi. Almashtirib yuboring, yaxshi bo'lib ketadi, aka. Mana yoqdami? Man bir kuladi, bir yig'laydi bilan. Nima bo'lgan bunga? Nima bunga? Kim bilan gaplashyapti bu? O'zing bilan o'zing gaplashyapsan. Urush ketyapti jalab. Ajratib yuborlaring, kelin. Ko'tarim eshitir yana. Balar. Kirib ketdi. Bilganing shu ekan, ha, bitta. Epitsentr jalab. Сука. Basharani qarang, ana qo'yib ol bu basharaga jalab. Sen ko'rdingsan bunaqa yibanlarni. Mashinadan qochib ketyapman, nima bu? Tilni aylantirib tashlash kerak edi-yu. Juda tilchalari aylanmay qoldi-yu. Kulishdan boshqa yo'q. Yonimdagi taqdirga gapirdi, asabini ketdi. Gapirgan gapini Bo'ldi. Jim avring qarzga kirib ketyapti, jima qolgan jim, iltimos. Qanaqa gaplashish kerak? Tilni aylantirib tash. Chat yaxshilab qarang, bashara. To'yib oling. Долбоёб bular dedi. Ебальник mana bu yoqda bo'ladi. Tushasan, qo'y deganda qo'lingni tushun kerak, как minimum. Bashara qarang, jim o'tirishini qarang. Aura tiltda jalab. Voy jalab. Jim o'tirishini qarang. Qani bobiga bola jalab. O'tirishdan ko'rishib gaplashaylik shu narsani, keling Namangan kelaman deydi. Namanganga boramiz jalab. mana shu bola. Ko'rishib gaplash. Nimani gaplashmoqchisan? Menga ayt, qara. Mana boshidan hozir понт yig'ib nima qilasiz bu yerda? Kelib Nima qil- telefon qiling, nima qil- telefonga gaplashing yo kelib gaplashing. Mana qara, ukam, mana to'xta, asabiylik, o aqlcha. Qara. Mana chat ruletka boshlandi. Men streamda o'zim gaplashib o'tiribman-da, sen bilan tushib qolding-da. O'zingni o'zing hujjat qilayotgan san, men emas, to'g'rimi? Sen o'tgan safar Polkala qiladi, tushundingmi? San deb gapiryapman. Salla. Salla qilasan. Nima boshdan, ебать fraza, hujjatni. Salla qilasan. Ha, yana? Bo'l, hujjat salla qilasan. Ha? Nima? Nima, Hop. nima endi? Bo'ldi, Дальше. bo'ldi. Hujjat qilding degan gapingga men gapiryapman senga. Hujjat qilding по факту. Hujjat qilganim yo'q men senga. Nima Kelma qilding shu- unda? Nima qilding unda? Ayib. Ke, yosh bola bilan tortishganda telefon qilib gapirishinglar, ko'rishinglar. O, ебан, senga tushuntiryapman. Ivan Zolo, ебаный долбоёб, men senga tushuntiryapman. Mana chat ruletkada turibmiz. Sen gapiryapsan, to'g'rimi? Выёбываться qilyapsan, to'g'rimi? Выёбываться ni qizda qiladi dedi. Давай, давай, давай. Давай, давай. Ovqat yeymiz, ovqatni qizlar yeydi. Давай, давай. Ебать, Ivan Zolo, сука, jallab. Ебать, Ivan Zolo yatsa ularga mana shu boladan jallab. Братан, san shunaqa o'tiribsan-da, такой, типа, o'zingdan yasavorib, такой аккуратный, грамотный bolalarga o'xshab, типа, такой san серьезный bolasan, bitta savol bor-da, jallab, san хотя Yo, to'xtab maktabda tur, mani gapim qolib ketdi-da, брат, qara mana. Tushunyapmiz-da, tushunyapsanmi? O'zidan o'zi выёбываться qilyapti-da. Nima xohlaysan desam, o'tgan safar kimdir so'kuvdi deyapti. Qani o'sha bolami desam, yo'q-da, и yana Bo'lsam, bor. Понял, понял, понял. Bo'l, hop, assalomu alaykum, yaxshi. Брат, odamda qarang, savol. Odamda nechta xromosoma bo'ladi? Нормальный odamda. San bilasan, mandan so'rab o'tirma uni. Hozir San man bilasan. senga so'raman, San quloqlaring bilasan. chapay. Ну, Qulog'ing просто chapaychalarga просто savol просто san g'aribsan-da, даже 5 savollarni, anularni bilmaysan, javoblarni. Oddiy 5 savol. O'zingga jalab borib, Amagiski bozorida jalab 100 ming so'mga Gucci olib, jalab o'tiribsan, o'zingdan yasab olib, типа крутой, по понятиям блатной, jalab u qo'tog'ingdan, qo'lingdan hech narsa kelmaydi, по сути, по факту, jalab Toshkentga kelgan, man senga vakansiya tashlab beraman, kelsang, jalab shunda бутылка ga o'tkazib yuborishadi sani, jalab keyin ketasan Namanganingga, qayerda yashaysan san, jalab qo'tag'ing qo'lingdan kelmaydi, qo'tag'ing qilolmaysan san, по факту. Aha, aha, kulib o'tiribsan, типа nimadirga способный san, lekin qo'tag'ingdan kelmaydi hech narsa, tushunsanmi, долбоёб, o jalab, o типа блатной, jalab o'tiribsan, menga ishlaysan, siksa bo'ldi, братский, bor, qara, qarib, jalab, o jalab африканский сетка, jalab basharasiga kiyib yuborib, jalab o'tiribdi, jalab qara, jalab клоун, брат, галимый, jalab o 15 ta rangi kiyimlar, jalab, брат, qara, jalab o kamuflyaj, jalab bor, sur нахуй shu yerdan. Африканский сетка. Eslolmayotgandim nomini. Африканский сетка. Aka, bu FTmi? Nima bu? Aka, bu FTmi, FMmi? Или Battle Scaredmi? Hali нахуй, дохуя gapiradi, man bitta gapiraman. Ikkiling ham sonlar tushundim. Rahmat, rahmat. Rahmat, rahmat. Labingizga qaysi pomada ishlatasiz, sir bo'lmasa? Men bitta gapiraman, men гандон, men африканский men. Ебать. Братишка. Ахуе. Qarang, bola siqilib qoldi u, Eng qizig'i mana bu yerda chatda Ya, yozishyapti-da. Aha. Bu ham stream qilyaptimi deyman-da, to'rtta odamga cho'ta. Stream qilmayapti. Boydan beri streamda o'tiribdi. Stream. Qo'ya stream qilayotgan, похуй, streamda o'tiribdi-da. Gapirayotgan gaplarni qara. Jallab, я вахуй. Ivan Zolo. Ivan Zolo desak, xafa bo'lmaysizmi, aka? Birrov. Varianti. Bo'yningizga tegmaydimi? Qarang, siqilib qoldi, xafa bo'ldi gap. Telefon. Nima ekan? Man sanga o'zimni boshqa narsa emas, man lokatsiyangni, nomeringni bergin, подписчик larimga beraman. O'sha yerda o'zingni ko'tiga sikib yuborishadi. Ha, o'zing olmaysanmi san, bola? Ha? Сука, Olmaysanmi? O'zim kelolmaymanmi? Boraman, boraman, boraman. Kutib olaman man seni. Давай, давай. Tanishlaring ko'p edi-yu. Qanaqa tema bo'yicha orqangdan chiqarib bilmadim endi ular. О, да ну на. Да, конечно, ты долбоёб, блядь. Дохуя tanishimdan man. Дохуя. San o'ylagandan ham дохуя. Olib kel o'sha bilan, chaqirib kel. Bo'ldi, bo'ldi. Kabonni yig'ami? Kabon. Bitta savol. Bitta savol, брат, по-братски. Qo'lingdan nima keladi? Просто вот реально qo'lingdan nima keladi? Nima qila olasan o'zi? Реально bitta ish. Просто вот nima qila olasan sen? Вот ta Sharingan. Долбоёб. San nima, anavi animelarni ko'p ko'rganmisan, долбан bilan. Qattan biladi Anime Sharingan o'zing. Ruscha gaplashganman man o'zim. Ruscha gaplash, shunaqa gapiryapti, qusgim kelyapti. Man ruscha Ruscha gaplashaymi? Чё там, Squidward, jallab? Nima gap? Nima gap, nima bunga? Ha? Yerga qarayapti Razim. Yerga qarayapsanmi, osmonga qarayapsanmi? Tushunmayapman, чё-то ko'zlaring jallab o'ngga chapga yugurib yuribdi, братан, jallab. O'zingga уверен emasmisan? Ko'zingga ko'ra olmaysanmi san, ha? Yaqinroq kelsang, уверен ligimni ko'rasan. Lokatsiya tashlab beraman hozir senga. Keyin shuni Братан, смотри, вот смотри, вот смотри, у меня есть Инстаграм, Разим Джоаска, напишешь, Конкретно пишешь мне, вот это я, вот этот вот клоун, африканский сетка, лахмач, вот так говоришь, мне пишешь. Смотри, я тебе номер свой даю номер, слушай внимательно, сука, право-лево не смотри, в глаза смотри. В АКЦ номер, конкретно пообщаемся, если хочешь. А так, ты сидишь, Gucci, Pucci, Tucci, Ducci, Bucci deb jalab o'zingdan типа серьезно yasorib kimdir so'kka, u yo bu yo, как будто пиздец решalasan de jalab, lekin qara, basharingga u jalab vahmashga o'xshaysan, harib jalab kiyayotgan shimlaringni qara, jalab u западло, братан, shunaqa odamlarni yoniga chiqish западло de. Nefra eshityapsanmi? Man nefarmanmi? Qara, братан, san fake o'tiribsan, san fake o'tiribsan. Mana original Balenciaga, san Gucci fake o'tiribsan, san haribsan. По факту. Yaqinroq kelsa eshitib beraman originalni. Ko'rsat бирки, покажи бирки, покажи мне бирку. Давай, мужик, покажи бирку, покажи мне, я тебе скажу, это оригинал. Sikvording. Бирка ko'rsatsanmi, yo'qmi? Ебанмысан, бирка ko'rsat. Sikvording запаленный Gucci, я же знаю, я в вещах. Когда ты в интернете смотрел, что такое Gucci и Burberry, я тогда уже носил эти вещи, понимаешь? Izzat jalab, o, братишка jalab, 2004 jalab, o. Ko'timdagi tursigim ham san original kiyaman. Спроси, Original kiyaman. Izzat, Izzat. Izzat, sani isming Izzatmi? Ber, ber. Yebamisan, ismim Ber, Jahongir. ber, ber. Jahongir, amingishli Jahongirsan. Ber, давай, lokatsiyangni qaysi mahallada turasan, tasha давай. O'zing kelasanmi? Dodam boradi. Давай, tasha. Dodang nima qilaman? Buni so'rayapman man. Tasha, ko'p gapirmay, ебан, detsat jalab. San menga Nima ekan? Telegramdan yoz. Sikamanmi sen Telegramda yozib, ебан, past ебан ni yoz mana shu yerga lokatsiyangni. Ты чё, долбоёб misan sen? Bo'ldi, tushunarli. Ha, hozir taksiga o'tirib kelman, taksi pulingni ham beraman, nomering qoldirsang shunday. Tushunarli. Telegramini olgin, Telegram. Ukam hayotda nimaga erishgansan, menga aytgin. Mana, честно aytgin, nimaga erishgansan hayotingda? Палёный Guccidan tashqari. Yo'q, men senga savol berdim. Savolga savol bilan javob bermay. Nimaga erishgansan? Sen. Senga savol beryapman. San nimaga Mana shu erishgan? Adekvat va мусор ligingni mana ебало aytgani хуйня mana savolga savol bilan javob beryapsan. Men senga aytayman, hayotingda shunaqa способный bola ekansan. Nimaga erishgansan? Gapirchi bir. Maqsad nima buni bilishdan? 100% bu aytgan, mana men eshitmayapman, реально aytgan. Keyin garshilab yashamiz. Ko'rsataman. Keyin san faqat kelgin, san faqat kelgin. Bu faqat menga qiziq bu. Jalab turizmda ishlamaydimi? Любой odam kelgin deya что-то ichkariga pul olib kirmoqchi O, deyman. Gandon, turlarni olib borasanmi? Nechi pul? San aka долбоёб. Taksi puliga mikro olsang ебан ga. Ебан Gucci, mana shunaqa спортивка Gucci kamida 2-3 ming turadi deydi, to'g'ri jalab. Ебан mikrofoningni qara, ебан misan jalab? O original deydi, хуйет qilgan. Давай, qo'ysin ham, qo'ysin ham mana Gucci original ekan, ko'raylik, bormi? Dokumenti qanaqadir nimadir bormi? Qo'tag'am yo'q, братан, jalab, qo'tag'am yo'q. Kerlin To'xta, Klein, to'xta, братан. qanaqa dokument bo'ladi original kiyimda, original narsalarda dokument bo'ladi. Если shu bilsang. O'zim yozib yuborsang ko'rsatib qo'yaman. Брат, qara, вот смотри, долбоеб, слушай, слушай внимательно, слушай, слушай внимательно, смотри. Вот видишь, как у тебя полоски идут, как вот эти линии соединяются, на оригинал Гуччи это не так, поверь мне, блядь. Ты тупой долбоеб, харыб, говоришь нам то, что это оригинал Гуччи. Не может быть такого, блядь. Зайди, оригинал сайт Гуччи, Farfetch, Marfetch, где реально оригинал. Иди Мирабад Авеню в Гламур сходи, я там работал. Я знаю, сколько это стоит, и я знаю, какие люди эти вещи носят. Ты на себя посмотри, африканка, jalab, ey. Ты долбоеб, qanaqa Gucci sanga, o, ебан. Ебан misan, qanaqa Gucci original. Реально, de jalab, o. A menga eshaksa трусы jalab borib 5000 so'mga olasan, носки 1000 so'mga olasan jalab, спортивка uzog'i 15 000 so'mga olasan, lekin jalab mani Gucci bu 1,5-2 ming пиздец. Ебан misan, o'zi kallang ishlaydimi? Jalab адекватный, здравый bola bo'lgin, jalab original, просто воздух san, конкретный галимый балабол bo'lasan de. Kelinglar ko'rsataman, kelinglar gaplashamiz. Ебан lokatsiya tashlab ber, nomerini tashlab ber, gaplashaveramiz, muammo yo'q, qo'lingda qo'ta ham kelmaydi, orqangda ham kimdir nimadir bo'lib chiqsa ham qo'ta ham qo'ldan kelmaydi. Hop. Eshitsinda o'rtog'ingiz. Ha. Baqirmasin-da, endi ko'rishadigan bo'lsa kelsin oldimga. Oldimga. Qara mana, ukajonim, ukajonim, qara mana. Mana bunaqa ikki taraf urushganda kimdir tarafga qarab borilmaydi. Определенный bitta joyi tanlanadi. Masalan, допустим, biza hozir Toshkentda bo'lsak, san Namanganda bo'lsak, bizni qayergadir borishimiz kerak. San tarafda ham emas, bizni tarafda ham. Qayerga boramiz? Давай Qoraqalpog'iston ketdik. To'xtab turing, siz boya rosa gapirdingiz, Namangan tanishlarim ko'p. Дохуя tanishim. Ko'tman agar, дохуя tanishim. Adotini taniysanmi? Ha, taniyman. Ha, taniysan. Xo'p, bu bitta. Yana undan tashqari дохуя. Adotni ham seni taniydimi? Taniydi adashmasam, ha. Adashmasa, yo'q, aniq. Taniydimi Adotni seni? Bo'ldi, to'xta, men hozir rasmiy shunda tushirib olay, to'xtab tur. To'xta, men hozir Adot Manimcha yo'q, Adoti может быть taniydi. Хуй его знает, balki mani boshqa harflar bilan ozgina adashadi, но lekin tanishi mumkin. Instagramida so'rang, Бля, Instagramida bo'lsa. To'xtab tur. Нахуй men menga bugun Instagram'i, to'xta. Mana shu churkani taniysanmi? Ебан, nima чурка бля? Бля. Бля. Qaytyapti o'zi. Ultrani taniysanmi? U ham taniydi. U ham taniydi? Bo'ldi, to'xta, ultraga ham tashiyman hozir. Voy Allah. To'xta, to'xta. Michael Jackson taniysanmi? Taniymisan? Ukam, o'zingiz авторский nimadir yo'q? Aka, mana shuni taniysizmi? Oxo desangiz taniydi. Nimasan? Oho. Oxo desangiz taniydi hamma. Oho. Ismim bilan tanimaydi mani. Oho, nima Instagraming nima? Oho deydimi? Jalab 15 minut oldin Jahon eding-ku, oho bo'lib ketding hatto. Ебан бля, нормальный. Xoho? Hech kim. Oho, O'zbekiston qanaqadir ayollar narsalarini sotadigan magazin bor ekan, shumi? Mana. Jalab палёный Gucci ular ham sotishadi. Pubger ekan u, bu pubger ekan. Pubgermisan? Mana shu lekin pubger umrimni sikib yubordi bor. Oho.me nikka oxiridan ma'lum o'zi. Ha, mana shu bola ekan bu. Voy jalab, pubger ekan. Bu hayb Hozir o'tirib jalab keyin qara. Adotni tanimayman dedi. Kim uni taniydi, ебан misan? To'xtab tur, to'xtab tur. Да, Namangandan ekan deb пиздец хует qilyapti. Hozir qara o'tiribdi-da, agar stream qilgan bo'lsa, pubger bo'lsa, ебан jim o'tiribdi-ku, hech narsa aytmasdan. Ha, to'xtab Keyin tur, biza to'xtab tur, дохуя bitta video ko'rsatsak. Mana kim? Videoni ko'rsang yaxshilab bilasan. Понял, понял. Qara, брат, keyin edit yasab yuboradi o'ziga. Типа biza дохуя gapiramiz, gapiramiz, bu такой типа, kelinglar gaplashamiz, и такой череп chiqadi jalab. Долбоёб, сука. Boing, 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 ta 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 ta. Pubgerlar bilan adashtirmasin. Bu pubger jalab hayb. Pubgermi, реально? Ha. Qanaqa pubgerman, pubger emasman. O jalab Nedik bilan aloqa qilar ekan bo'ldi. Men sani kimligingni ya. Pubger emasman deydimi? Pubger emasman deydimi YouTube'ga? PUBG Mobile streamer deb yozib qo'ygan. Qani hozir to'xtangchi, YouTube'ga kiraylik. Nima deb yozsa chiqadi? O'sha Ohomi. Mana ебан PUBG Mobile streamer deb yozib qo'ygan sani долбоёб. Ishtir, ishtir, jimtir, jimtir, qara, qara. Oho stream, qiziqarli o'yinlar, qiziqarli o'yinlarda meni kanalimda kuzatishingiz mumkin. Obuna bo'ling, live, PUBG streamer, YouTube to'liq stream, clutch, rank push, fun moments. Biz ham fun momentga tushsak bo'ladimi? Iltimos aka. Hayp bering bizga, auditoriya kerak edi. Iltimos aka. Bo'l, Nedik bilan tanish ekan bu bola. Это он, это он? Да. Ko'rsat, брат, ko'rsat. Ko'rsat, chat qaranglar. Yaring, yaring. Yaring. Iltimos bolalar kiring. Yaring, блядь. O. Okey, qanaqadir promoter ekan, хует qil, kimdir bilan kimdir urushtiryapti. Похуй, mahallani ukalarini yig'ib turyapti, хуй с ним. O, hozir videoni ko'rdim. Mabodo gey emasmisan? Ебан, mazingni qochirib qo'yaman, ko'p gapiryapsan sen. Zalga chiqarkan, jalab, zalga chiqarkan. Ha, зал, зальный пацан, что ли? O'rtog'izga Зальный. beringda. Поэтому камуфляж, сетка, метка, такой, Gucci, Gucci, серьезный bola ekan, ha, братан. Uzr, uzr, братан, uzr, jalab. Bilmas edim, bilmas edim, jigar, uzr, iltimos, faqat urmang, aka, jalab, iltimos, bilmas edim. Papga yomon hurmat qilaman, aka, ishoning, пиздец, mana papga niyatim bor edi bo'lib ketishga, aqlim yetmadi, aka, faqat siz aqlingiz yetadi shu narsaga yetib borish uchun. Uzr aka, endi maylimi? Короче, Oxxo desa tanirkan butun Namangan, Adotni ham taniydi, брачкам bo'ladi dedi. 4500 ta подписчик lekin bor. YouTube'da. Bo'pti, Nedik bilan video olgan ekan, уже hammasi tushunarli. Shar o'yini olayotganmi, so'rab ko'ring. Sharri mana bunaqa o'yna olasanmi? Qana, ushlab turibdi, suradi-yu. Ani bor, jalab apparatlar, uradigan apparatlar. O'tasan-ku, "Ey, aka, aka, bu yoqqa keling, bir uring, aka, kuchingizni sinab ko'ring, aka" deb turadigan bolalar jalab, u ham Gucci'da такой turadi. Ashula aytgan ekan, bir juft eshitaylik, aka, пожалуйста, aka uka bo'lib qolamiz. Bitta aka, пожалуйста. Ashula aytgan ekansiz, bir juft aka, bir juft. Maqsad nima hozir uni gapirishni? Keling, bundoq ko'rishib gaplashaylik, siz bilan shuni sayraman shunda. Ko'rishib gaplashaylik bundoq. Ona, qaytdi, qaytdi. Oho, qaytdi. Oho, kambe. Toshkentlik emas endi oho. Bo'pti aka, hozir cho'tda manimcha butun O'zbekistonga bozor bo'lib ketadi. Sizni o'ylayapman shu yerda ham o'zim o'ylamayapman ko'tman agar. Omar. Mana 5 5 5 aka 5. 5 aka. Qo'lini cho'zyapti, oling aka. Papaneti ham kuyashingiz-ku aka, qo'lini oling aka. Bo'ldi. Oling qo'lingni. Bo'ldi, tushunarli. Всё. Graz bola ekansan. O'tqizdimi? O'tkazib yubordimi? Ha, u bosib yubordi. Voy. Bu chollatdi odam. Axuyt. Odam Chidolmadi bola oxiri. Yo, o'zi выёбиться qilyapti. O'lay agar hech narsa deganim yo'qman. Oho, qaytdi lekin oxirida qara bitta odamni qaytarding sen. Ha, nima o'chirdingiz? Ya bo'ldi, men chat ruletkadan o'chirdim. Va bitta odamni qaytarding o'zini viloyatiga. Jallab хует qil, man hech narsa deganim yo'q ortiqchada, jallab. Блядь, hech narsa deganim yo'q-da, o'zidan o'zi kirib turib, выёбиться qilyapti-da, jallab. Axuyet. Mana shu. Qaytarding bitta odamni o'zini shevasiga. Yo, man реально aytaman, ko'tman agar jahon o'zingizdan bilasiz, jalab. Hozir ham mana shunday xohlagan gapimni gapirib yuraman, типа man hech qachon harakat qilmaganman Toshkent shevasini o'xshatay, iltimos kimgadir yaxshi ko'rinay, votdi deyay deb hayotimda shu narsani xohlamaganman, lekin 6 yil ichida oldimdagi odamlar bilan shu narsa shakllanib qolganda, bola jalab shunaqa chiranyapti, toshda hech kim спалить qilib qolmasin, toshda mani shunaqa deb bilay, нахуй kerak shu narsa manga. Birinchi ko'rgandan bilindi-yu, birinchi ko'rgandan. Охуеть, просто охуеть. Ertaga jalab хайп qilib oktagon ligaga chaqirasan Voy, og'ayni хайп maytiga ustuna yozvormasa bo'ldi, qolgani qo'yma jalab. Papaniyati yashayman deb turib jalab. Chakletga tushdim aka, so'kuvdi. Adashib qo'ydim, bo'lmas ekan. Keyin пиздец boshlandi. Nimadir desang, kelib ko'r deyapti. Jalab, ну пиздец, бля, turizmda ishlamaydimi? Bunga pul to'lashmaydimi? Типа papaniyati Endi cho'z jalab aurani ishlayapti. yurmaysiz, Ertaga hammasini tomon editlar tushadi. Biz orqasidan дохуя дохуя gapiramiz u ham. Yo, xo'p, реально masalan, xohlasa shunaqa ikkita tarafdan urush chiqqanda, ikkalasini ham joyiga borg'ozma. Toshkentga chaqirsak, u kelib turib nimadir bo'lsa, bizlar не to'qigan bo'lamiz. Man Namanganga chaqirib, допустим, masalan, birga bir degan joyda дохуя odam bo'lib ketsa-da, типа, u noto'g'ri bo'ladi. O'shaning uchun ikkita taraf ham bilmaydigan bitta joyga boriladi. Допустим, qaysidir viloyatga. Xuyumi, qayerga masalan, Jizzaxgami, Sirdaryogami, Qoraqalpog'gami, Xorazmgami? O'shanda to'g'ri bo'ladi. Bani Ivan Zolo. Viloyatga kelinglar, jo'nlagan mahallalarga olib tushamiz. Jalla. Kepkasi chiqadi faqat. Publikchilar nomidan uzr. Долбоёб de, просто jalla. Уже личка sini, Qarang. уже Telegramini topib odamlar Gucci'ni ami deb yozib yuboribdi. Yozmalaring bilan. Сука. Qitga tashyapti. Nechamga tashlabdi jalla. Axuy, yozmanglar bolalar, нахуй kerak. Ustidan yozib yuboradi bu. Ko'rib turibsizlar bolalar, ustidan yozib yuboradi bu. Men masalan, ustidan yozib yuborsa qo'limdan qo'taq ham kelmaydi-yu, по факту. Chunki men bunga ortiqcha hech narsa gapirganim yo'q. Jallab, ебать долбоёб. Ko'tman agar mana shu boladan ko'proq tanishim bo'lsa kerak Namanganda mani jallab. Ебать jallab, долбоёб, сука. 4 yil o'sha yerda o'qidim jallab, заочный da bo'lsa ham. Сука jallab, ебанат долбоёб. Gucci original deydi, ja Farfetch nimaligini bilmaydi. Xuy gaplash kerak. Maqsad nima deb qo'ydi? Yo'q. Maqsad gap qolmagandan keyin cholsam уже bo'ldi, уже нету слов. Pizdes qoldi bola oxiridachi. Pizdes. O'zi o'tkazib yubordi. Planlarni nima bilasanmi? Sani kelib turib kechqurun темный qilib ketish. So'yada mana. So'yada. Namanganga borishing kerak edi faqat. Namanganga. Qachon qaytasiz? Qachon kelasiz Namanganga, темный qilmoqchi edim sizni deydi. Namangan nomidan uzr, брат. Namangan nomidan uzr. Осуждаю. Пиздец, конечно, jalab. Qanaqa qilib shunaqa bolalar mazza qilib yuradi? Yo'q, man ko'rdinglar bolalar. 3-4 marta специально skip yubordim. Toshda хуёвый gaplar gapiryapti. Oxiri Jahon aytdi. Nima maqsadi bor? To'xtachi dedi. Mana ko'rdinglar maqsadini jala. Ебать. Afsuslandim so'raganimga. Jalab birinchi toshkentlikmandirkanda, keyin toshkentlik emasmandirkanda, keyin toshkentchiyman degan bir oxirida jalab o'zini qaytardi abu hozir. Bitta savobli ish qildi shu yerda hozir. La, Abu, lekin sani sansirab ham hurmat qilib gaplashganing uchun rahmat, души ni olasan. От души, от души. Endi jalab xuya bunaqa ебан bo'lish kerak emasda. Yo'q, aytyapti-da, yo'q, qarang, qara. PUBG emasman deyapti, nimadir emasman deyapti-da. Блядь, kirsang akkauntiga "PUBG streamer, funny moments, prank, crash" bir narsalar deb yozib qo'yganda. Endi shu 2023 dan beri mana shu ustiga anaqasi Gucci'si bor ekan bu Instagram. Toshkentliklar oxo sansiyding mansiydim razm to'pig'ingdan past oxo yaramas ko'chat. Я в ахуе, bolalar, я в ахуе. Bir Riza brend bilan ham o'rtoq ekan bu. Понял. Nedik bilan video olgani tushunaversang bo'ladi, jalab shar ushlab ketadi bular hozir. Jalab. Voy jalab, Ahrorni тема qilardi ani bolani. Paxanchi, mayta paxani. Serial oladiganchi. Ha. O'sha bilan og'ayni ekan. Понял. Akamni qo'yib qo'yibdi bu. Понял уже. Man Jahon hujjat qilay, man bu rasmni аватарка siga qo'yib qo'yganda, birinchi akkauntimni topdim-da, qaradim, ебать, Charles Leclercni kim qo'yib qo'ygan deb o'yladim, birinchi shunaqa deb o'yladim-da. Yo, bu bo'lmasa kerak dedim. Qaragin, qaragin, sen zo'r narsa deyishadi. Охуеть. Jalab. Jalab. Yo, chat, mana o'zinglar mana ko'rdinglar shu narsani, o'zinglar ko'rdinglar. Voy jalab. O'zinglar ko'rdinglar, chat. Man nima qildim? Man Bitta streamini yopib qo'ydi deyishyapti. Stream qo'ydimidi? Bitta чё-то o'ngga ko'p Yo, u chatni mani chatimdan kirib o'qib turuvdi manimcha. Stream qilmayotgandi man kirganimda. Bilmadim, mana yozyapti. Ha, kana PUBG streamer degan описание o'chirib yubordi. Streamlarni сразу unga tiqdi, nima edi? Streamlarni да, недавно o'qib qo'ydi mana. Yaxshi-ku, yaxshilikka qaytardingiz ham bitta bolani. Yo, abu Oh. hali nikini yozmasdan "Oxo" dedi-yu. Aha. Shunaqa поиск YouTube'ga "Oxo PUBG" deb yozdim. Men ham borib bitta birinchi chiqib keldi. Bu hujjat qilgan bitta bolani sen qaytarding jalab hozir. Qara, PUBG'dan уже chiqib ketdi. Yozganlarni o'chirib tashladi hamma yoqdan. O live'larni ham o'chirib tashladi. Ha. Aziz. To'g'ri yo'lga qaytdi. Африканский сетка yomon bo'ldi lekin. Qaytdi bolalar, bitta bolani mana qaytardi. Ismi lekin bekorda, boshqa ism qila olmasmikin, so'rab ko'r bir. Nima ekan ismi o'zi? Jahongir aka. San kulding birinchi, man kuldimmi? Mana адекватный bo'lib javob beringlar, chat. Man kulmadimmi birinchi? O'zi мозги sikish boshladi. Nima qilish kerak, qanaqa gaplashish kerak deb. Ha, gap xotinlarda bo'ladi. Ha, gap xotinlarda bo'ladi. Nima bo'lganini esingizdami? Siz bundoq kirdingizda, bundoq bo'yningizni bundoq siquvdingiz, to'g'ri turib gaplash, u yoq bu yoq dedi. Ha. Охуеть. Qadrli do'stlar, yana o'sha Laylay qo'shig'i bilan sizlarni maqtab o'tamiz bugun. O'zi bittasi nomidan rad qilyapti. Aka, uzr. Kredit olib gaplashish kerak, gaplashish uchun я в ахуе, jalab. Gap xotinlarda bo'ladi. Охуеть. Skill o'zi buni tanish ekan. Понял, понял. Hamma chiqarib yuborasizlar lekin bolalar. Jalab. Jalab. Manimcha Namanganga borolmayman endi. Uradi mani, uradi. Qo'rqding ozgina. Uradi mani, jalab. Bilyapman, lekin YouTube'larni tozalab tashlagani. Kayfda odam mana O jalab, to'xtab tur, qo'shiq aytgan ekan, qarab. Jim, jim, jim. Bola matrang toza. Matrang tu. Bitta manman dudim jalab. Bir xil kepkada yuradigan. Bu bratizam jalab. Gucci flip flop. Minimal wear anaqadagi полный африканский setkada jalab. Hamma Xuyet xil kiyim, ana akkauntga kirib turib, Jahon, akkauntga kirib turib, uni kirsam akkauntiga "Посмотреть товар" deb turibdi. Shu kiyimni reklamasimi bu? Nima bu jalab? Shu Gucci'ni manimcha reklamasi. Рубашка, джинсы, обувь 12 000 rubl. To'xta, to'xta. Посмотреть товар. 12 000 rubl, to'xtab tur. Rubl to USD. 16 dollar bo'ladimi? 160 dollar bo'lar ekan. Original deganda bola. Maqtanmasa bo'ldi, Abu storiesimni ko'rgan deb, ya storiesimni ko'rganim yo'q menga. Naxu bu bola qiziq emas. O'zi выебаться qilishni boshladi. Men nima qildim? Jalab, men unaqa umuman planim ham yo'q edi. Hech kim bilan urushib yoki nimadir qilib. Просто o'zi Nima xohlayapti shuni jalab, hamma gaplashayotganligi nima xohlayapti deb so'raldi. Yo mani asabiy tegan narsasi pizdez jalab, mana bu yerda toshkentlikman gapirayotgan gaplarni qarasangiz jalab. To'q olib, to'q olib. Ha, to'qib olib. To'qib olibdan u La mayli, to'qib olib. Vah, jalab. Oradan Donat qilish vaqt uchun o'tgandan kredit keyin olish. qaytdi. Jalab. Odam qilgan ishidan uyalish kerak emas. Naxoy jalab PUBG'dagi streamlarni o'chirib yuborib. Ko'tman agar birrov Yigitlarga yangi ava topildi va nihoyat. birrovga ko'z tashladimda, 45 tadan bo'lgan ekan, стабильный просмотр. Aka, uzr, erim xuyet qilibdi, ohxona ozga bergansiz. Да, блядь, нахуй. La, сука. Bu ham deaktivatsiya qilmasa bo'ldi Instagramni hozir. Jalab. Просто ustimdan yozib bermasa bo'ldi, qolgani хуйня. Ha, kommentlarni o'chirib turibdim deyman. Komment bir 16 ta bo'ladi, 12 ta bo'lyapti. Bir 16 ta bo'ladi, videolarida 12 ta bo'lyapti. Ha, o'chiryapti manimcha. Ey, komment moment yozib o'tirmalaring, ortiqcha problema kerak emas, jalab. Man hech kim bilan sudlashib, jalab, ana vaqtim ketkazgim kelmayapti. Sudlashadimi, urushadimi, boshqa narsa qiladimi? Qo'pol qilib aytganda qo'lidan qo'taq ham kelmaydi, masalaga aytyapman. Способный bo'lgan odam birinchidan bunaqa gap gapirmaydi. Способный bo'lgan odam va ta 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 tu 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 qilib gapirib o'tirmaydi. Всё, jalab. Qadrli do'stlar, yana o'sha laylay qo'shig'i bilan sizlarni maqtab o'tamiz bugun. Nima gap uka deydi. Hamma shunaqa gaplashyapti-yu. Да. Ey, короче, de. Просто o'zini o'zi sharmanda qiladi, de, jalab. Kir chat ruletga, yo'q, kirmayman. Miraxni tanishi ekan, yag'i qissa qolinglar endi. Agar uni tanishi ham bo'lsa bo'lmadi, даже qo'limni ham tegizmayman. Qissa qolinglar. Oho. Kommentlar o'chiray o'tiribdi yuz qilib. Ya qissa qolinglar, uni tanishi emasdir endi. Bizda nima OBS ko'rib o'tiribmiz. Ha, yo'q, e? Discord OBS yoqib. Chat, start, KS. Ну это пиздец, конечно, jalla. Qanaqa yashab yuribdigini bu bola. Ey, shunaqalik qizuvda, mana shunaqa anaqa, balkim bilib turib Pechinami? Abuni tanib turib qilgan bo'lishi mumkin. Boshida o'zi Abu брат. Mana shu narsa keldi mani ham xayolimga. Ketgan. Может, хайп qilayotgandir dedim. Hamma qara. Abu братим африканский сетка kepkam bor edi, avizor do'konda sotib bering, iltimos. Batya oxo, o'g'limni oq qildim, uzr. Voy бля. Ha? Ya Instagramga yozib. Отчество sini yozib qo'yuvdi shekilli. Tani нахуй. O'shandan aytyapti baxt. Осуждаю, блядь. Bu hamma anaqalarni, kommentlarni o'chirib o'tiribdi. Voy jallab. Streamlarni o'chirib tashladi. Yo'q, man nima qildim, aytinglar. Man o'zimni aybdordek his qilyapman, lekin man hech narsa qilmadim manimcha. Manimcha. Реально man nimadir qildim. Yo'qda chat, kechagi stream qiziq bo'ladimi yo bumi? Ha, oxiri. Ha? Kechagisi to'xlab qoluvdingiz. Я bilmayman, qanday? Qanday? Я думал, у нее накрутка, откуда у нее 112? Хуй знает. Ey onasi, ketish kerak нахуй jalab. Siz so'raganingizdek hammasini tekshirib chiqdim. Gemoroyni davolash uchun do'stlar, yana o'sha Voy laylay jallab. qo'shig'i bilan sizlarni maqtab o'tamiz bugun. Meta bir abo tagidagi oxirgi postingizni o'qing, infarkt bo'lib o'ldirib yubordi. Tagidagi postini oxirini o'qing, o'ldirib yubordi sizni. Voy, реально? Telegram kanali ham bor ekanmi uni? O'ta Telegramda mani yozganmi shunda? Nima, skrinshot tashlanglar. Screen tashlaylik. Telegram закрытый ekan, Telegram закрытый ekan. Screen, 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 screen. Screen Chatga, chatga. tashlaylik, jallab, Chatga, пожалуйста. chatga, chatga. Navi WW ga. Tashlamayapti. Qaranglar, chat, qaranglar. Ay, jonim, mana shu video. Editor jalab, qaranglar, qaranglar, qaranglar. Voh, ketdi. Voy, voy. Просто kanalini tashlash. Voy, oyog'iga sikkan. Kanal emas, o'sha nima deb yozganini tashlanglar, qiziq. Oxirgi post 25-yil tashalgan. Hı? Nima deb yozdi o'zi? Donatda jalab, tushunmadim. A bu tagidagi.